Amudaryo tumanining To'lqin ovul fuqarolar yig'ini binosida navbatdagi hokim va yoshlar uchrashuvi bo'lib o'tdi. Uchrashuvda tuman hokimi Sultonboy Yo'ldashev, tuman xalq qabulxonasi bo'limi mudiri Erkin Rajapov, hokim o'rinbosari Mahmud Shermetov, yoshlar ishlari agentligi tuman bo'limi boshlig'i Sardor Ismoilov, tegishli tashkilot vakillari hamda 20 dan ortiq faol yoshlar ishtirok etishdi. Tuman hokimi Sultonboy Yo'ldashev boshchiligidagi uchrashuv rasmiyatchilikdan xoli, ochiq va oshkora muloqot tarzida o'tkazildi. Yig'ilgan Ularga prezidentimiz rahnamoligida tumanda olib borilayotgan keng ko'lamli o'zgarishlar, yangilanishlar, kelgusidagi istiqbolli rejalar haqida batafsil ma'lumot berildi. Mamlakatimizda yoshlarning intilish va tashabbuslarini qo'llab-quvvatlash, iste'dod va salohiyatini namoyon etishi uchun zamonaviy sharoitlar yaratishga alohida e'tibor qaratilayotgani ta'kidlandi. Shuningdek, har sohada eng ilg'or yoshlar bilan samimiy muloqot qildi. Yoshlarga o'zining hayotiy tajribalaridan misollar keltirib, ularni yanada ruhlantira oldi. Faol yoshlarning taklif va fikrlari tinglandi. Uchrashuvda tuman xalq qabulxonasi bo'limi mudiri Erkin Rajapov yoshlar tomonidan tuman xalq qabulxonasiga kelib tushayotgan murojaatlar o'tgan yillarga nisbatan sezilarli darajada kamayganligini, bunga sabab joriy yil boshidan mahallalarda yangidan ish boshlagan hokim yordamchilari, yoshlar yetakchilari, xotin-qizlar faolining aholi bilan tizimli ravishda ishlab kelayotganligini aytib o'tdi. Uchrashuv davomida yoshlardan turli mazmundagi 5 ta murojaat kelib tushdi. Jumladan mahallaning faol yoshlaridan Og'abek Bekjonov subsidiya asosida haydovchilik guvohnomasi olishda amaliy yordam so'rab murojaat qilgan bo'lsa, Ismoil O'rozbayev imtiyozli kredit asosida asbob-uskuna olishdi. Muxlisa Safarbayeva subsidiya asosida tikish mashinasi olishdi. Og'abek Jumaboyev imtiyozli kredit asosida mototsikl olishda amaliy yordam so'rab murojaat qildi. Murojaatlar shu yerning o'zida mutasaddilarga topshiriq sifatida berilib, ijrosi nazoratga olindi. Ochiq va samimiy ruhda o'tgan uchrashuvda yoshlar ga taalluqli barcha dolzarb masalalar keng va to'laqonli qamrab olindi. Yoshlar o'zlarini qiziqtirgan masalalar, yangi g'oya va tashabbuslar yuzasidan tuman hokimiga to'g'ridan-to'g'ri murojaat qilib, savollarga javob olishdi. Bugungi O'zbekistonda yuksak ma'naviyatli avlod tarbiyalanmoqda. Bugungi yoshlarning ongu shuuri, dunyoqarashi ham o'zgargan. Tuman hokimiga kelib tushgan murojaatlar mazmunidan ham bilsa bo'ladiki, ularning o'z oldiga qo'ygan aniq maqsadlari bor. Yoshlarimiz orasida yangicha o'ylaydigan innovatsion g'oyalarni amalga tatbiq eta oladigan kuchlar borligi bizni quvontiradi. Mana shunday shijoatli va bilimli yoshlar safining kengayishi uchun esa har birimiz hissa qo'shishimiz lozim. Zero ertangi kun mamlakatimiz kelajagi yoshlar qo'lida. Yurtimizda aholining kam ta'minlangan va ijtimoiy himoyaga muhtoj qatlamini har tomonlama qo'llab-quvvatlashga bo'lgan e'tibor kun sayin oshmoqda. Bu boradagi prezident va hukumat qarorlariga ko'ra, aholining ushbu qatlamiga har tomonlama g'amxo'rliklar ko'rsatilmoqda. Amudaryo tumanida ham bu borada sektorlar kesimida qator ishlar amalga oshirib kelinmoqda. Ayni kunlardagi maktablarda yangi o'quv yili boshlanish arafasida ham bu ezgu ishlar davom ettirilib, kam ta'minlangan oilalar farzandlariga maktab formalari, o'quv qurollari, darslik va boshqa kitoblar yetkazib berilmoqda. 24 avgust kuni Qilchpoy ovli, ya'ni 2-chi sektor hududida yashovchi ayollar daftarining 3-chi bosqichida ro'yxatga olingan boquvchisini yo'qotgan hamyurtlarimizning xonadonlarga sektor rahbari tuman prokurori Aziz Rozmetov, prokuror yordamchisi Abbas Niyazimbetov va tuman xalq ta'limi bo'limi mudiri Akmal Ismoilov, fuqarolar yig'ini raisi Bahrom Qodirov va boshqalari tashrif buyurib, hol-ahvol so'rashdi. Ularning farzandlariga maktab formasi, kitoblar va sport qurollarini sovg'a qilishdi. Ma'lumki, joriy yilning 31 martida Vazirlar Mahkamasining xotin-qizlar muammolarini o'rganish va hal etish tizimini yanada takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi 145 sonli qarori qabul qilingan edi. Mazkur qarorga asosan ayollar daftarini yuritish orqali xotin-qizlar muammolarini tizimli ravishda hal etish va ularni ijtimoiy qo'llab-quvvatlash tartibi to'g'risida nizom ishlab chiqildi. Ushbu nizomda kam ta'minlangan va ehtiyojmand xotin-qizlarning muammolarini mahallabay o'rganish va hal etish hamda ularni ijtimoiy, iqtisodiy va huquqiy qo'llab-quvvatlash tartibi belgilab berildi. Shunga ko'ra, ayollar daftarga kiritilgan xotin-qizlarga 6 toifa bo'yicha alohida manzilli va 3 toifa bo'yicha umumiy yordam ko'rsatib kelinmoqda. Barcha joylarda bo'lgani kabi, 2-chi sektor hududida ham ayollar daftari ro'yxatiga kiritilgan xotin-qizlar 6 ta toifaga ajratilib, ularga manzilli yordam ko'rsatilmoqda. Ushbu ayollarning voyaga yetmagan farzandlari, qaramog'ida yoshidan
qat'i nazar birinchi guruh nogironligi bo'lgan farzandlarga davolash, dori vositalari olib berish va boshqa yordamlar ko'rsatish kabilar borasida amaliy ishlar yo'lga qo'yilgan. Sektor rahbari va boshqa mas'ullar tomonidan o'z farzandlarga ko'rsatilgan g'amxo'rlikdan nihoyatda mamnun bo'lgan ayollar bunday e'tibor uchun prezidentimizga va homiylarga minnatdorchilik bildirishdi. Yangi o'quv yili boshlanishi arafasidagi shu kunlarda bozorlarda ota-onalar farzandlariga maktab formasi, o'quv qurollarini, sport kiyimlari va boshqa zarur narsalarni olib berib, ularni xursand qilishmoqda. Bunday kezlarda kam ta'minlangan, ijtimoiy himoyaga muhtoj oilalarda voyaga yetayotgan va boquvchisini yo'qotgan ayollarning o'g'il-qizlarga g'amxo'rlik qilish, ularning ko'nglini ko'tarishning savobi nihoyatda ulug'. Sovg'alarga ega bo'lgan bolajonlar ham ertaga boshqa tengdoshlari qatori yangi o'quvchi formalarida maktabga otlanib, joriy o'quv yilini ko'tarinki ruh bilan boshlashadi. Sharq hikmatlarida agar inson ilm nuri bilan o'z yo'lini yoritmasa, zulmat va nodonlik ko'chasida qoladi deya bejiz ta'kidlanmagan. Kishi qalbining nuri ilm va ma'rifat bilan baquvvat bo'ladi. Insoniyatning qadri ham ilm bilan hosil bo'ladi. Ilmni egallab olish esa ta'limdagi bir san'atga qiyoslanadi. Ta'lim mazmun va mohiyatan jamiyatning moddiy va madaniy taraqqiyoti darajasiga borib taqaladi. Umumiy va sohaviy bilimlarga ega bo'lgan ehtiyoj, ta'lim haqidagi pedagogik g'oyalar jamiyat taraqqiyotining turli bosqichlarida turlicha ahamiyat kasb etib o'zgarib kelgan. Jamiyatning asosiy negizi bo'lgan ta'lim va tarbiya jarayonida insonning sifatlari, dunyoqarashi va turli xil qobiliyatlari shakllanib, o'sib boradi. Bugungi kunda mamlakatimizda ta'lim tarbiyaga qaratilayotgan e'tibor natijasi o'laroq O'zbekistonda ma'nan barkamol, intellektual salohiyatga ega yoshlar yetishib chiqmoqda. Bu borada pedagog kadrlarning salohiyatini yanada oshirish, ta'limdagi so'nggi yangiliklardan boxabar bo'lishlar uchun o'tkazilib kelinayotgan ko'plab seminar-treninglar, forumlar katta ahamiyatga ega. 26 avgust kuni Amudaryo tumanidagi 40 sonli umumta'lim maktabida ta'lim mazmuniga e'tibor mavzusida respublika amaliy seminari bo'lib o'tdi. Seminarda Amudaryo tumani xalq ta'limi bo'limi mudiri o'rinbosari Ibrohim Rajapov, Beruniy tumani ta'lim sifati monitoringi bo'limi inspektor-metodistlari Botir Yo'ldashev, Mahmud Razzaqov, Kegeyli tumani ta'lim sifati monitoringi bo'limi inspektor-metodisti Mambetala To'remuratov, Amudaryo tumani ta'lim sifati monitoringi bo'limi inspektor-metodisti Rayhon Yakubovalar trenerlik qilishdi. Qirg'iziston Respublikasi Xalq bilimlari ministrligining boshlamasi bilan o'quv ishlari direktor o'rinbosarlarga 5 aymoqda bilimdiru mazmun e'tiboratli o'quv seminar o'tkazilmoqda. Bu o'quv seminarimiz 5 aymoqda o'tkazilu rejalashtirilgan. Birinchi aymoq Qarzo rayonida bo'lib o'tdi. Bu rayonga Taxtako'pir, Shimbay, Bozatov, Kegeyli rayonining ulmo o'rta bilim beruvchi maktablarida ishlab turgan direktor o'rinbosarlari qatnashdi. Ikkinchi aymoq Nukus rayonida o'tkazildi. Nukus rayonida o'tkazilgan o'quv seminarida Nukus qalasi, Taxatash ham Qo'jeli Nukus rayonidagi ulmo o'rta bilim beruvchi maktablarida ishlab turgan direktor o'rinbosarlari qatnashdi. Uchinchi aymoq Qanliko'l rayonida o'tkazildi. Bu Qanliko'l rayonida o'tkazilgan seminarga Qo'ng'irot, Mo'ynoq, Shomalay ham Qanliko'l rayonining maktablarida ishlab turgan direktor o'rinbosarlari qatnashdi. Undan keyin 4-chi aymoq To'rtko'l rayonida o'tkazildi. Bu To'rtko'l rayonida o'tkazilgan seminarimizga To'rtko'l rayonidagi ulug' o'rta bilim beruvchi maktablarida ishlab turgan ham Yilqala rayonidagi ulug' o'rta bilim beruvchi maktablarida ishlab turgan direktor o'rinbosarlarimiz qatnashdi. Seminarda o'tkazilgan tikar maqsadimiz yani o'z atamasidan belgilab turganda bilimli dir mazmunna e'tibor deb ataladi. Ya'ni yangi o'quv yilidan oldin, ya'ni 2022-2023 o'quv yilidan oldin o'quvchilarimizning bilim sifatini ko'taruv bo'yicha qanday jumlalar olib borilishi kerak. Undan keyin o'tgan yildagi kamchiliklar hisoblashtiruv bo'yicha tartibda islohot belgilab olish ham yo'l kartalarini ishlab chiqib, ularni amalga oshirib bo'lib topiladi. Sonun bir gemde seminarımız bu. Her bir aymakta ötkenin seminarımız 6 seksiya jumısında alıp barladı. Her bir seksiya bir moderator hem 2 trener tayarlangan. Oların tesis tarpta seksiyalarda alıp baradığın temaları var. Temalar boyunca özleri toluk malumatta. Yani mekteplerimizde istep atan oku sizler boyunca direktörümüzden jetkirip bardı. Sonra aytıp etmemiz kerek, keyingi vaqtlarda hamma tarafı siyaqlı
dinlendiru tarafında da sistemasında bir kança mine hükümetlik kararlar, prezidentimizin farmanları kabul kılınmakta. Mine o jılı 22-nji jılı 2022 yılı 11 mayda prezidentimizin so 2022-2026 yıllarda bilimlendiru rivojlandiruv milliy bağlamasi tasdiqlov haqidagi 134-nji sanli farmanına tekar O'zbekiston Respublikasi Ministerlar Kabinetining 2022 yılı 2 avgustdagi 425-nji sanli qarori qabul etildi. Ushbu qaror tekarida O'zbekiston Respublikasi Xalq bilimlendiruv ministrligi janida ministr qorish o'rganilmoqda. Albatta bu qaror men және де со Xalq bilimlendiruv ministrligi janidagi ministr qor haqqindagi reje tasdiqlandi. Osu tasdiqlangan qarorlar bo'yicha hem ustu 425 sanlı karar boyunca aldın ala tasdiqlanan kararlarga kiritilgen özgürlükler hakkında mine bayanatlarımız var bu boyunca mine seminara katılsa atan her bir mine mektepler istep atan direktorumuzlarına malumatlar toluq jetkirilip berildi. Albette bul bar bul malumatlar direktorumuzlar tarafından mekteplerimizde istep atan pedagog kizmetkerlerimizge toluq jetkirilip degen ümittemiz. Paytdan paydalanıp barchangizda mine 40 atılan O'zbekiston Respublikasi Karesinin 31 yıllık hem Jaŋı Okuu Jılının bastanuu menen Karpastan Halk Bilimlendiruu Ministerlik tarafından şin jürekten kutluklaymız. Hemmeñizdiñ şaŋarıñızda amanşılık, iyilikli jumıştarıñızda ülken tabıslar tileymiz. Osu okuu jılında da jumağında albette hemmeñizden bir ülken jetişkinliklermen jumaklaymız degen niyettemiz. Amudaryo tumanidagi mavjud 85-ta hamda Beruniy tumanidan tashrif buyurgan 72-ta maktabning o'quv ishlari bo'yicha direktor o'rinbosarlariga ta'lim sifati yuqori bo'lmagan maktablarning ta'lim sifatini yangi o'quv yilida samarali yo'lga qo'yish, yagona elektron tizim, ERF maktab o'z dasturiy majmuasini maktablarga joriy qilish, pedagog kadrlar salohiyatini oshirish, yangi o'quv yilidagi dars taqsimoti, xalqaro tadqiqotlarga tayyorgarlik ko'rish va munosib ishtirok etish bo'yicha batafsil ma'lumot va tushuntirishlar berdilar. Shuningdek, umumta'lim maktablarida o'quv ishlari bo'yicha direktor o'rinbosarlarining ta'lim sifatini oshirishga qaratilgan kelgusidagi asosiy vazifalari va ularning mas'uliyati haqida, yangi o'quv reja va yangi avlod darsliklari haqida tushuntirishlar berilib, kelgusidagi muhim vazifalar belgilab olindi. Seminar ishtirokchilari trenerlarga o'zlarini qiziqtirgan savollar bilan murojaat qildi. Atroflicha javob oldilar. Mana bugun biz Qoraqalpog'iston Respublikasi Amdaryo tumanidagi 40-nji sonli umumiy o'rta ta'lim maktabida ta'lim mazmuniga e'tibor mavzusida amaliy seminar bo'lib o'tmoqda. Biz Beruniy tumanidan tashrif buyurdik. Bu yerda 6 seksiya tashkil etilgan bo'lib, har bir seksiyada moderator hamda trener zavushlar belgilanib, xalqaro PISA hamda o'qituvchilarga ustama o'rnak ko'rsatgan o'qituvchilarga ustama hamda direktor jamg'armalaridan foydalanish nelari bo'yicha ta'lim nisi o'rgatilib boryapti. Amdaryo tumani 40-nji sonli umumiy o'rta ta'lim maktabida tumanimizga qarashli 85 ta umumiy o'rta ta'lim maktabidan hamda Beruniy tumani xalq ta'lim bo'limiga qarashli 72 ta umumiy o'rta ta'lim maktabidan o'quv ishlari bo'yicha direktor o'rinbosarlari tomonidan bugungi tumanimizda ta'lim mazmuniga e'tibor mavzusida Qoraqalpog'iston Respublikasi Xalq ta'limi vazirligi tomonidan tashkil etilgan avgust kengashi amaliy shoba yig'ilishlari o'tkazilmoqda. Bugungi shoba yig'ilishlari 6 ta shoba yig'ilishdan iborat bo'lib, har bir shobada belgilangan trenerlar belgilangan mavzular bo'yicha 2022-2023 o'quv yili bo'yicha o'quv ishlari bo'yicha direktor o'rinbosarlari uchun ta'limda bo'layotgan yangiliklar, o'zgarishlar bo'layotgan mavzular va oldimizda qo'yilgan maqsadlar ta'limda oldimizda qo'yilgan maqsadlar bo'yicha o'z mavzulari va ma'lumotlari bilan berib borildi. Seminarni o'tkazishdan maqsad ta'lim mazmuniga e'tibor bo'lib, ya'ni bugungi kunda asosiy maqsad ta'lim sifatini oshirish. Xo'sh, demak bu ta'lim sifatini oshirish bo'yicha qanday ishlar amalga oshirish kerak? Bu bo'yicha qanday rejalar oldimizga qo'yishimiz kerak va kelajakda yoshlarimizni ta'lim sifatini oshirish bo'yicha erishilgan natijalarimizga qanday erishish uchun oldimizga qo'yilgan maqsadlarga qanday ishlar olib borish kerakligi seminarda o'zaro muhokama sifatida bir-birimiz o'rtoqlashib
aldığımızda maksatlar koyup varılmaqda.